Дареги Атамкул ата базары. Айыл банктан түз эле түшүп келип атканда, светофордон өткөндө сол жакта Кыргызстан банкы, оң жакка, базар жакка киргенде эле оң жактагы Ихлас ислам дүкөнү. Жайнамаздын түрлөрү бар. Бамбуковый жайнамаздар, мына Рауза жайнамаздары, турецкий жайнамаздар дагы сатууда бар. Мына Рауза жайнамаздар өтө сапаттуу, өтө калын, жакшы. Арзан жайнамаздарыбыз дагы бар, болбосо турецкий жайнамаздарыбыз бар, болбосо ручное дело жайнамаздарыбыз бар. Турецкий мындай аркали жайнамаздарыбыз дагы бар. 80 сомдон баштап 2000 сомго чейин өтө сонун жайнамаздарыбыз бар. Tasbehlarimizni turlari bor. Электронный tasbehlar, moshinalarga iladigan suvenir tasbehlar ham bor. Umraga borganlarga qisqa variantda, bo'lmasam uzun variantda yaxtaylarimiz bor. Спортивный yaxtaylarimiz da bor. Bu qisqa variantdagi yaxtaylarimiz shimi bilan 1000 so'mdan kamaytirib beramiz. Yoqalilari sal qimmatroq, bular 1200 so'mdan. Uzun variantdagi yaxtaylarimiz 1300 so'mdan boshlab 2000 so'mgacha shimlar bilan, bular ham razmerlari bor. Bo'lmasam bu yoqda спортивка larimiz bor, bular Bishkekniki, капюшонка lari bilan, shimlari bilan, расцветка lari bor. Bularni baholari 3500, kamaytirib beramiz. Зимний larimiz da bor, ichi начёс liklari, bular 3000 so'mdan shimi bilan. Razmerlari bular 44dan 56gacha bo'ladi, bular 50dan boshlab 60, 64gacha великан razmerlarida topiladi. Qo'l soatlarni turlari, fajr va sabr soatlarini hamma turlaridan bor. Yo'g'ini заказ bilan olib keltirib beriladi. Umraga borganlarimizga shunday komplektlarimiz bor: ehrom kamari, тапочка si, yaxtagi bilan. O'rtacha цена lari 2500dan 3000gacha bo'ladi. Ehromlarimizni sifatlari o'ta har xillari bor: дубайский, O'zbekiston и турецкий ehromlarimiz bor. Eng sunishda turgan ehrom shu турецкий, sifati o'ta yaxshi. Атайын балдарыбызга чыгарылган сүйүктүү пайгамбарыбыз менен 365 күн, төрт томдук чоң китеп. Бул жерде полный кыргызча китаптарыбыз. Булардан өмүр баяндар бар, пайгамбарлар тарыхы китаптар бар, undan tashqari дуа китаптар, аялдарга белекке бере турган өтө сонун китаптар да бар, фазаил амал, фазаил садакат китаптар, таалим китаптар да бар, намаз kitob, бардык kitoblar topiladi. Muallim soni Qur'on kitoblarimiz, Qur'onni tafsirlari, undan tashqari payg'ambarlar hayoti, sahobalar hayoti, payg'ambarimizni hayoti, payg'ambarlar tarixi kitoblari ham bor. Bolajonlar uchun kitoblar bor, yozadigan kitoblarimiz, darslik, arab tilini o'rganish uchun ham kitoblarimiz bor, shifohiya, mabdal, bo'lmasam tajvid ilmi bo'yicha Qur'onni o'rganish qoidalari kitoblarimiz ham bor. Sovg'alar, suvenirlar, светильник lar. Do'ppilarimizni turlari bor, ornamentli do'ppilar bor, bo'lmasam hozirgi kuzgi sezonga qalin do'ppilarimiz da bor, Madina do'ppilarimiz bor, har xil do'ppilarni turlari topiladi. Arzon bahoda оптом do'ppilarimiz da bor. Bu yerda масляный atirlarimiz bor, разливной, турецкий, арабский, дубайский lari ham bor, Saudiyaniki ham bor. Bularni grammlariga qarab quyib beraveramiz, xohlasa sprey qilib tayinlab beramiz, xohlasa масляный qilib tayinlab beramiz. Original atirlarimiz da bor, bularni xohlasa целый flakonda bor, bunday flakonlarga quyib beraveramiz. Lyuks качество dagi atirlarimiz da bor. Original atirlarimiz цена lari 3500dan boshlab 30 000 so'mgacha ham bor. Milligramdari 50 so'mdan boshlab 300 so'mgacha ham bor. Soatlar, настенный soatlarimizni turlari bor. Bizda zamzam suvlar, umradan kelganlarga belakka tarqatgani 5 litrlik Saudiyani original zamzamlari da bor. Barliq narsalar оптом цена da qilib beramiz. Силерди баарыңарды Базар-Коргондо ачылган жаңы Ихлас ислам дүкөнүнүн биринчи жана экинчи филиалында күтүп калабыз. Иш убактысы эртеңки саат 9дан кечки саат 6га чейин. Кош келиңиздер. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Rahmat, aka. Куллук болсун. Rahmat, rahmat. Baringizni kutib qolamiz.